بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. Bugun biz hadis ilmi talabalari dinimizda mu'tamad va mu'tabar bo'lgan Kutubi Tisaning 4-chisi bo'lgan Sunan Termiziy kitobini 2-chi kurs talabalari xatmonasi uchun va 1-chi kurs talabalari boshlashlik uchun ustoz domlalarimiz hamrohligida Abu Iso at-Termiziy majmuasiga keldik. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah. Amma ba'd. Assalomu alaykum. Imom Buxoriy shaharchasidagi hadis ilmi oliy maktabi o'qituvchisi Abdullayev Olimjon bo'laman. Bugun juda bir shodiyona kun hisoblanadi. Mana bu joydagi o'qishimizdagi talabalarimiz, 2-chi kurs talabalarimiz bilan yil mobaynida sentyabr oyida boshlagan bobomiz Imom Termiziy rahmatullohi alayhining Sunan Termiziy asarlarini mana inshaalloh may oyida turibmiz. Nihoyasi inshaalloh juda bir shodiyona kun. Ular bilan Imom Termiziy bobomizning kitoblarini boshdan oxirigacha o'qib, iloji boricha ko'p qismini yetarlicha sharhlab, ba'zi bir joylarini tarjima qilib, qisqagina sharhlab o'qidik. Allohning fazli marhamati. Inshaalloh mana bu 10 ta talabamizga bugun ijoza berish marosimi o'tkazildi. Barchalari bundan juda bir mamnun shodiyonalikda tadbirimizni o'tkazdik. Alhamdulillah. Bismillah va salatu va salamu ala sayyidina rasulillahi va ala alihi va sahbihi va man valahu. Allohning fazli va karami bilan bugun Imom Termiziy rahimahullohning sunanlari tugallandi. Mana Samarqanddagi hadis ilmi oliy maktabi talabalari ul zotning abadiy qo'nim topgan maskanlariga sunanlarini Rasululloh sallallohu alayhi va sallamga uzilmasdan yetib boradigan san'at bilan xatm qilish uchun kelib turibdilar. Buning naqadar go'zal narsalar ekanligiga qarangki, ushbu isnod san'at Rasululloh sallallohu alayhi va sallamdan mudom davom etib kelmoqda va qiyomatgacha bu san'at davom etib boradi. Ushbu isnod san'at ummat Muhammadning asosiy xususiyatlaridan biri bo'lib qoladi. Hadis ilmi maktabi juda ham jiddiy jahd bilan 8 ta sunan kitoblarini talabalariga mukammal o'rgatishga bel bog'laganlar. Albatta 9-chisi ham bor, ya'ni Imom Ahmadning sunanlari. Ammo bu katta kitob bo'lganligi uchun 5 yilda buni o'rgatib tugallash mushkul. Ammo biz mana shu muddat ichida 8 ta Imom Buxoriy, Imom Muslim, Imom Abu Dovud, Imom Termiziy, Imom Nasoiy, Imom Ibn Moja, Imom Molik va Imom Ad-Dorimiy rahimahullohlarning sunan kitoblarini tugatamiz inshaalloh. Natijada talabalar ushbu imomlarga va Rasululloh sallallohu alayhi va sallamga yetib boradigan san'atga ega ijozalar olishadi. Albatta bu narsalar Alloh taoloning bu yurtga yog'ilgan fazl va karamidir. Inshaalloh bu yurtdan avvalgi qadim ulamolar singari buyuk olimlar yetishib chiqarlar va Alloh taolodan so'raymizki, Alloh bu yurt O'zbekistonni va boshqa musulmon o'lkalarini obod, tinch va osoyishta qilsin.